Alaykum, aziz obunachilar. Bugun turib Urganch shahri, G'ishtdan qurilgan binom 4 qotidan xonamiz alohida ikki xonali kvartirani sotib chiqdi. Lokatsiyasini kelsak, to'g'rimi, shahar hokimiyat, viloyat sudimizda joylashgan ekan. Bu tomonisi облохран, детский больница ketadigan yo'limiz ekan. Shu tomonda joylashgan ekan, 4 qat kirish. Detallar bilan batafsil tushuntirib o'tsak, birinchi qatda endi hozirgi kunda do'kon bo'lib turibdi. Advokat, ish doktor negizida продукт do'konimiz. To'g'rimi, Xalq banki. Hurmatli mijozlar, kvartirani to'liq tushuntirib o'tsak, bismillahir deb. Karishton 4 qatda ikki xona kvartirani sotib chiqdi. Narxi 340 million so'm. Lokatsiya shahar hokimiyat. Berimiz yana bir xonamiz. Так. Oynalar aqua, setkalar bor, подоконник larimiz ham qo'yilgan. Hozirgi kunda ijarachi o'tiribdi. Oyoq tilinimiz taxta pol. Yuvinishxona, hojatxonamiz alohida joylashgan ekan. Berimiz yana спальня miz joylashgan, obunachilar. To'g'rimizda санузел imiz, обувамба, котёл amba, эконом горелка larda. Bu yerda hojatxona. Hududimizda gaz, свет, suvdan muammo yo'q. To'g'rimiz bu yer oshxona bo'ladi, oshxonani balkonga ko'chgan. Bu yer endi koridor vazifasini bajarib turibdi ekan. Электронный hisoblagichimiz. Endi oshxonamiz ko'rishlar mumkin. Balkonimiz yana bu yerdan ham oynalar o'zgargan. Narx navosiga kelsak, obunachilarimiz, narx navosi 340 million so'm. Lokatsiya shahar hokimiyati, Karishton. Telefon raqami 88 510 30 00 aloqa chiqasiz. Sog' bo'linglar.